Assalamualaikum hurmatli sizlar fuqarolar bilan sizlar 60 may 2025 yil uchrashuvimizni o'tkazyapmiz. O'tkazganimizdagi maqsad sizlar bilan kelgan suhbatlashib, qo'ldan kelgancha sizlardan usulsiz muammolaringizni to'g'rilamoqchi bo'lganlikda ishlash. Sizlardan bankimizdan mahsulotlarni aytib o'tadigan bo'lsak, shu 12 sonli qaror bo'yicha kreditimiz bor sizlarga. Ya'ni bu 100 milyon ekan 300 verildi. Sol firmanın karxananing bastırı hayırlardan olsa, mesela jeki ekspertin hayırlardan olsa 19%. Yerli adamlar için 21%. 2 yıllık imtiyazı devri var. İstep çıkarıp hizmet ko'rsatuv taraflarına verildi. 7 yıllık imtiyazı devri var. Bundan başka mahalle layıkası degan kreditimiz var. O'zimizga bekitilgan 7 aymaq biriktirilgan Agrobankka onun summasi 50 millionga chiqqan. Bundan imtiyozli davri 2 yil muddat. Bundan faizi 2 yillik faiz to'laysiz logotli davrida. Erkek adam uchun 25%, ayol adam uchun 23%. Ayol adam uchun 2%.